Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugun 31 mart, yana oyning oxirgi günü, xudo xolasa. Qo'shkepir avtosalonida 2020 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mashinamiz sotildi. Mashinamiz 2020 yil, metani hamma narsasi bor, 4 yumshoq baloni bor. Mashinamizni o'zi 135 ming so'm oqshom kechda oldik. Bugun o'zlarimizga ukamizga shubha xabardik. Bir so'msiz. Rahmat. Yana roza yalan gap kerakmi? Haqiqiy shubha qildik. Rozi bo'l, xayrini ko'r kelsanglar. Rahmat. Sal savdonsi bersin. Alalma, o'zimiz ukamiz buni bir tirab aytamiz. Arzon ekan. Gap yo'q, rahmat. Yalaverasiz, xizmatdamiz.